Adını mı gap filmini, ben sizlere hoş geldiniz. Men ham bu filmda rol ijro etaman. Kim o'zi? Mana. Mahallada nima gap kinosida biz ham bormiz. Hamma narsalarni ko'rsatib, biz filmimiz bilan mahallada nima gap deb nomlangan kinoda ishtirok etgan zo'r bo'ldi, qani bo'ldi. Ozod Maftuna. Assalomu alaykum. Mahallada nima gap filmida biz ham bor. Men ham bor. Sen ham bor. Mahallada nima gapda? Biz. Biz ham chiqdik. Aha, biz ham bormiz. Mahallada nima gap filmida biz ham chiqdik. Mahallada nima gap filmida? Men ham borman. Mahallada nima gap filmida? Men ham borman. Mahallada nima gap filmida? Men ham borman. Hamma narsalarni ko'rsatib, biz filmimiz bilan mahallada nima gap deb nomlangan kinoda ishtirok etgan zo'r bo'ldi, qani bo'ldi. Bu kinoda men ham bordim. Mahallada nima gap filmida men ham ishtirok etdim. Men ham borman. Qancha mahallada nima gap filmida men ham qatnashdim. Mahallada nima gap filmida? Men ham chiqdim. Rahmat. Men ham bor. Mahallada nima gap bor filmida? Men ham borman. Mahallada nima gap filmida? Men ham bor. Mahallada nima gap filmida? Men ham borman. Tashto ko'ringlar 21 mart kuni Navro'z bayramida.